Assalomu alaykum namanganliklar YouTube kanali a'zolari. Bugun men Facebook'ga kirganimda shunaqa video ko'rdim. Bu video Namangan viloyati, ya'ni Qo'rg'on tumanida olingan. To'g'riroq bitta oilani taqdiri desa ham bo'ladi. U yerda juda ham sharoiti juda ham og'ir oilani ko'rsatilgan. Qaysidir akaxonimiz videoni qilibdilar, Facebook'ga joylabdilar. Ko'zim tushib qoldi, juda ham achindim. U yerda kommentariyalarni o'qib ham juda ham ta'sirlandim. Video tagida shularga yig'layotgan bank plastik kartochkasining raqamlarini qoldiraman. Saxovatpesh insonlarimiz bo'lsa, shularga yordam berishga imkoniyatlar bo'lsa, yordam beraylik hammamiz birgalikda. Naqd pul bo'yicha Namangan shahrida va Yangiqo'rg'on tumanida pullar yig'ilmoqda. Xohlaganlar shu telefonlarga qo'ng'iroq qilib shu ehsoniyani berib qo'ysani ham bo'ladi. Qarab turmaylik, bu ham bir ham yurtimiz, ham shaharimiz yordam bergan va ehson qilganlarni Alloh ehsonlarini dargohida qabul qilsin. Bu video haqida o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Marhamat, videoni tomosha qiling. Assalomu alaykum aziz do'stlar, Facebook do'stlar, muhtaram birodarlar. Bir birodarimiz juda ham holati og'ir bir xonadon bor. Juda ham achinarli deydi. Biz ziyoratga chiqib kelyapmiz. Haqiqatda mana o'zingizni ko'rib turibsizlar, guvoh bo'lib turibsizlar. Mana na bir daraxt bor, na bir devor bor bu tarafda. Juda ham achinarli hozir bu xonadon bilan ko'rishamiz. Kancha yordam qilamiz. Qani, bu uy ichiga ham kiralichi mumkinmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tuzimisizlar? Tinchmisiz? Tinchmisiz soya? Bir xabar olib qo'yaylik deb chiqdingiz-da, bolangizmi? So'qatib qolmadingizmi? Yaxshi, to'kilaringiz bor ekan, ha? Gaz yo'qmi? Ishlatmaymiz faqat. Siz kim bo'lali, qizlaringizlami? Ha, yaxshi. Bismillahir rohmanir rohim. Aziz do'stlar, mana biz mana bu do'stimiz, birodarimiz, mana shopir akamiz bir mashinaga ozgina o'tin olib chiqib bergan ekanlar. Keyin bizga murojaat qildi, shu akani aytganlari bilan sekin chiqib keldik. Biz ham ozgina xayriya fondi qilib ancha xonadonlarni aylanganmiz. Ko'p ahvol qiyinlarni ko'rganmizu, ammo bunaqangisini ko'rmaganmiz. Mana uzunligi, kengligi bir 3ga 4 desa, 3ga 4 chiqmadi bu xonadon. 3ga 3mi? 3ga 3 bir xona. Voy, juda ham holat tom mana, shifrlar ham yo'q ekan. Xo'jayinlaringiz qani gaplashaylik desam, xo'jayinlar ishga ketgan ekanlar. Oyamlar mana o'zlari o'tiribdilar, juda mazalari yo'q ekan bolalar bilan gapirishgancha holatlari yo'q. Yotibdilar. Shuncha o'zlari ruxsatlari bilan ozgina syomka qilishga ruxsat oldik. Mana shu holat, uy ichki holati. Oya, qancha daromad? Daromad bormi sizlarda? Bir yordam puli mahalla kamchidan. Yordam puliga dekabrda tashagandik. Tashasak, daromad uylaringdan daromad katta bo'ladi deb turib, bizni surib yurib. Xo'jayiningiz qayda ishlaydi, sir bo'lmasa? Chimotarda ishlaydi. Omborxona hech qanday narsani yo'q ekan, ha? Yo'q, ana xo'jayinim ham kelyapti. Omalekin men ham shu oyda, narg oyda pensiyaga chiqadiganman. Xudo xolasa o'shalarni ham bir. Mayli. Endi ozgina endi shu mablag'im yetishmaganligi sababli yetib bir haligi bo'ldim-da men ham. Hurmatli do'stlar, mana uyga kirib chiqdik. 3ga 3 uy. Mana shu yerda eri xotin yashargan, bitta farzandlari, xotinlari hozir sal kasal ekanlar, bemorroq. Erlari qaydadir ishlar ekanlar ozgina pulga. Uning ustiga ularga qarab mana bu uzoqda ko'rinib turgan onaxon, ya'ni bu kelinni onalari ham birga yashar ekan. Endi qanday yashashadi dedi. Qanday yashashadi, ahlim yetmadi endi. Tomonda shunaqalar ham bo'lib turar ekan. Mana mash hovullari hammasi. Mana shu hojatxona, mana ko'rib turganingizlar.
Mana tanlari bor ekan, yaxshi. Bir xursandchilik, mana svet bor ekan, hech yo'q sinib o'tirishibdi. Hech yo'q sovuq emas endi. Shunga agar shunga bir harakat qilamiz deb chiqdik. Endi hali mashhur katta bloger akalarimiz bor, Shuhrat Musayev, shu kishiga boshqaganlar. Toshkentda bor, bu tomonda Dima Qayyum. Shularga jo'natib turibam bir xayriya aksiyasini qilaylikmi degan ko'nglimdan ham o'tdi-yu, yo'q, ozgina rashqim keldi. Namanganda ham rijollar bor. Biz shu yerda turib, xo'sh, ozgina hayajondaman, to'g'risi. Yuragim ham asal siqilib qoldi. Biz ham odam deb yuramiz. O'zimni do'stlarim bor, tanishlarim, g'ani bolalar bor, shularga bir aytib, mana shu yerga bir ikki xona bo'yi harakatini qilamiz. Xudo xolasa. Agar xolis yordam qilgisi kelganlar bo'lsa, bizni lichkaga chiqsin, o'zimni taniganlar o'zimni topsin. Bir xudo uchun yordam qilaylik. Otaxon, yaxshimisiz? Mana shu yerda istiqomat qilayotgan ayolga kim bo'lasiz siz? Otasi bo'laman. Otasiz bo'lasiz, ha? Kuyovingiz turishadi bu yerda. Ko'proq ana onalari ham 3 kishi turishar ekan, mana shu 3 ga 3 joyda, ha? 4 kishi turadi. 4 kishi turishadi, bitta 3 ga 3 joyda. Farzandlari bitta. Endi bularni sharoit ko'rinib turibdi-yu, qanaqa endi sharoitlar, aytingchi? Sharoiti og'ir. Ha. Qiyin. Mana shunga bir iloji bo'lsa, yordam qilsalar yaxshi bo'ladi. Endi sizga bitta savol, ota. Hozir mana prezidentimiz tashabbuslar bilan mana blogerlarga ancha so'z erkinliklar bo'lib, ko'p joylarda odamlar yaxshilik qil, mana bir ikkita sharoiti og'irlarni o'ylarini qurib yerdi, boshqa qildi hokimiyatlarga uchrasa yordam qilyapti hokimlar ham. Tik turmayapti. Prezident aytilyaptiki, uyoymi uy yurib, odamlar sharoitini o'rgan deyaptilar. Siz bironta joyga, hokimiyatga, bir mutasaddilarga uchraganmisiz? Yo'q, ularga hali bormaganman. Bormaganman. Xijolat qilgansiz. Xijolat qilaman, hali bormaganman. Baholi qudrat qo'lingizdan kelganicha harakat qilib o'zingiz evlab turibsiz. Sharoit lekin juda holat. Shunga agar bizni mana do'stlarimiz bir g'ani boy oshnalarimiz bor, tanish bilishlarimiz bizga ishongan. Shulardan ozgina mablag' yig'ib kelsa, bir sal mana ob-havo mana yerlar nima bo'ladi, qotib qoladi-ku. Hozir beton ham kuy bo'lmaydi. Bir ikki xona uyga harakat qilib borsak, o'zingiz boshqosh bo'lib evlab berasizmi shuni? Qilamiz. Yordam bersalar juda yaxshi bo'ladi. Qilamiz. Hammamiz kelib qarashamiz shu yerda. Bolalarcha buni qaraydi. O'shunaqa g'aniylarga, sizlarga yordam qiladiganlar duo qilib, ha? Alloh taologa ming alhamdu sanolar bo'lsin. Ozgina bizni yaxshi do'stlarimiz ko'p, endi bir yordam qilishga harakat qilamiz. Ber yo ber ujub besunma. Xo'p, rahmat. Mana birodarlar ko'rib turibsizlar, juda ham holatda. Birgalashib yordam qilamiz. Alloh taolo o'zi kifoya, hammamizga o'zi rahm qilsin. Va ahiru davana alhamdulillahi robbil alamin. Namanganliklar, Telegram kanalimiz bo'lsa, bu yerda qachon? Bu yerda qachon?